Ovsinlar bor, ovsinlarning naqshidir. Ovsinlar bor, kundosh undan yaxshidir. Ovsinlar bor, bir-birisiz turolmas. Ovsinlar bor, bir-birini ko'rolmas. Ovsinlar bor, hurmatingni qiladir. Ovsinlar bor, orqangdan ish qilodir. Ovsinlar bor, bo'lak bo'lib ketadir. Ovsinlar bor, tayyoriga kelodir. Chaqqonlari chaqqon bo'lib hamma ishni do'ndirir. Pismiqlari tirjayib olib hamma ishni ko'ndirur. Ayrimlari qaynonadan ko'rganini qiladir. Ayrimlari hop deydi-yu, bilganini qilodir. Ovsinlar bor, контроль qilar erining cho'ntagini. Ovsinlar bor, almashtirmas bolasini tegini. Так, стоп. Siz hozir bolasini tegini almashtirmaydi deb menga намёк qilyapsizmi? To'ppa to'g'ri, man bolalarim tegini almashtirmayman. Chunki man farzandlarimga Chicago pamperslarini ishlataman. Chicago pamperslari ishib ham ketmaydi, toshib ham ketmaydi. Bolani tegi to'lganda o'zi signal beradi. Ana, signal berdi. Shuning uchun siz menga ko'p aqllilik qilavermang, tushundingizmi? Voy bo'ldi, ey xudoyim, ey, quloqlarim вообще og'rib ketdi sizdan. Ovsinlar bor, gapni bo'lib yuragingni siqadi. Ovsinlar bor, zo'r she'rga ham reklamasini tiqadi. Xudoga soldim, короче. Chicago onajonlar o'ylovi, ovsinlarning tanlovi.